Şu joyda ot arabani ko'rdik, ola olmadik, chunki orqasidan yurmas ekanmiz, biz yaqqa ketar ekanmiz. Aslida ot arabani olmoqchi edim, lekin o'xshamadi. Men o'yladim, bu tarafga yuradi dedim, biz yo'limizda edi, lekin qonunni buzar ekan ular ham. Shahar ichida odamlarni aylantiradi, turistlarni, qiziqqanlarni. Bilmayman, narx qancha, hech o'tirib ko'rmadim shikli shu ot arabaga. Ne qilib bu videoyimiz biz xohlagandakki bo'lmadi. Ot arava ko'rindimi, olishga ulgurdim. Ozgina bo'lsa ham yo'qmi bilmadim. Sog' bo'linglar, azizlar omon bo'linglar. Yaxshilikda ko'rishaylik.